ya'ni Botirjon Shermuhammadga Rossiya, demak, 2005 yildan buyon xorijga chiqish pasportini iste'molga kiritgan 13 yildirki, demak, amalda bu kabi pasport. Endi Rossiya misolida, Botirjon, siz nima deya olasiz xorijga chiqish pasporti nima degani? Endi bu narsa, xabarimiz borki, sobiq sovet mamlakatlar hududida asosan shunaqangi tartib mavjud, ya'ni kim amaldagi pasporti bor, ichki pasport deyiladi va undan tashqari shunaqangi xorij chiqish pasportlari joriy qilingan. Bizning qo'shni davlatlarda ham bor, Tojikistonda, Qirg'izistonda, Qozog'istonda, mana Rossiyada bor. Asosan tushunishim bo'yicha bu yerda eng katta narsa nazorat. Ya'ni kim o'sha O'zbekistonda avirda qanday olish paytida nazoratdan o'tsa, shunaqangi xorij chiqish pasportini chetga chiqmoqchi bo'lgan odam shunaqangi hujjatlarni topshirib, maxsus xizmatlar tomonidan nazoratga olinib, o'sha tekshirilib, obdon tekshirilib, keyin o'sha bir oy muddat ichida odatda beriladi bu narsa. Nazorat uchun shunaqangi uning muddati cheklangan, hammamiz bilamiz, Rossiyada 5 yilligi bor, 10 yilligi bor, hozir yangi tartibda joriy qilingan, 10 yilligi bor, 10 yilgacha olish mumkin. Asosan shunaqa avirik stikerga o'xshab nazorat qilish, ya'ni kim ma'lum bir muddatda cheklash, chetga tez-tez qaytib, fuqarolarni qaytib kelib, kerakli o'sha davlat tashkilotlariga murojaat qilishga majburlash maqsadida. Rossiya misolida ham xuddi shunday deysiz, to'g'rimi? Albatta, albatta.